ayni kunlarda ichki ishlar vazirligining tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalarida vatanparvarlik oyligi o'tkazilmoqda jarayonlarda madaniy ma'rifiy tadbirlar sportning barcha yo'nalishlarida turli musobaqa va bellashuvlar tashkil etilyapti tafsilotlar muxbirimiz lavhasida ichki ishlar organlari xodimi turli vaziyatlarda tezkor va to'g'ri qaror qabul qilishi lozim ana shularni inobatga olgan holda tizim vakillarining kasbiy mahoratlari jangovar shayligini oshirib borishga alohida e'tibor qaratilyapti ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutining olmaliq shahridagi o'quv bazasida sportning sambo kurash o'q otish ko'p kurash futbol shaxmat yengil atletika turlari bo'yicha musobaqalar o'tkazildi unda ikki yuz nafardan ziyod xodimlar ishtirok etishdi ichki ishlar organlari xodimlarining vatanparvarlik qismini shakla ularni vatanga bo'lgan muhabbat sadoqat ruhida tarbiyalash har qachongidan ko'ra muhim ahamiyat kasb etmoqda jangovar jismoniy shaylikni oshirish maqsadida tashkil etilayotgan musobaqalar marafon musobaqasi xodimlarni sog'lom turmush tarziga bo'lgan qiziqishini yanada orttirish va nafaqat o'zlari balki oilalari mahalla barcha fuqarolarni sog'lom turmush tarziga targ'ib qilish maqsadida amalga oshirilmoqda tizim vakillarining xizmat jangovar jismoniy va axloqiy psixologik tayyorgarligini oshirishga qaratilgan bu kabi tadbirlar barcha hududlarda o'tkazilishi rejalashtirilgan